Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo qurultiyi Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men Iftixor Abdurashid. Bugun chorshanba. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızning tafsilotida bo'lsin. Yaponiyaning 2-cho'ng shahri Osakada o'tkazilgan xalqaro cho'ng ko'rgazmada Xitoy hukumatining tashkillagan Uyg'ur haftasi faoliyati Yaponiyadagi Uyg'urlarning qattiq noroziligiga uchragan. Yaponiya Uyg'ur jamiyati a'zolari 15 va 16 iyul kunlari Yaponiyaning 2-cho'ng shahri Osakada bir yurish faoliyat ilib berib, osakaliklarga Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik va Xitoyning davom qilayotgan qirg'inchiliklari haqidagi tashviqot materiallarini tarqatgan. 15 iyul kuni Osakaning shahar markazida ilib borgan ko'cha tashviqot faoliyatiga Yaponiya parlamenti Uyg'ur do'stlik guruhining sobiq bosh kotibi Nagao Apandimo kelib qatnashgan. Yaponiya Uyg'ur jamiyatining a'zosi va Dunyo Uyg'ur qurultiyi Sharq Osiyo ishlari komitetining mudiri va Yaponiya Uyg'ur jamiyatining muavin raisi Saud Mamatning bildirishicha, 15 iyuldagi shahar markazida ilib borgan faoliyatdan keyin Osakadagi xalqaro yarmankada o'tkazilayotgan o'ringa yetib kelib, Xitoy hukumatining Osaka yarmankasida ilib borgan Uyg'ur haftasi nomidagi ta'tir tashviqotiga qarshi yarmanka maydoni oldida norozilik faoliyati ilib borgan. Xitoy hukumati bu yarmanka mezgilida Uyg'ur haftasi nomida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini oqlash faoliyati o'tkazayotgan bo'lib, Yaponiya Uyg'ur jamiyati a'zolari naq maydonda yaponiyaliklarga Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi tanishtirilgan tashviqot materiallarini tarqatib, Xitoyning irqiy qirg'inchiligini oqlash faoliyatining asli mohiyatini ichib bergan. Bu faoliyatda tashviqotlardan ta'sirlangan bir yaponiyalik kishi atrofdagilarga Sharq Turkistonning buguni Yaponiyaning atisi bo'lib qolmaslik uchun Uyg'ur irqiy qirg'inchiligiga ko'z yummaslikka chaqiriq qilgan. Endi Mao Yaponlik do'stimiz Maykuni elib so'zladi bugun. Buning so'zligini hozir mush Yaponiyaninki yendiki Xitoy davlatda adam ishongusiz bir eg'ir kishilik dafsanchilik yuz beryapti. Men qulamni ko'rsatib turgan, makutaga rasmdagi qizlar Mikro Erkin deyilgan Uyg'ur qiz. Bu qiz 2014 yili Yaponiyaga kelgan. 2016 yili Yaponiyada oliy bir natija bilan maktab tamomlab, Uyg'urlarning ichida bu bir ilg'or yaxshi bir qiz oldi. Bu qiz 2019 yili vatanga shu Xitoyga qaytgandan keyin shu yerda lagerga sulinib, keyin lagerda o'ldi. Buni mushunaq eg'ir dafsanchilik bizningki yenimizdagi Yapon davlatda yuz beryapti. Bunda ahvol keyin biz yaponliklarningki beshimizga kelishimiz mumkin. Shunga Uyg'ur masalasi, xalqning masalasi, jiroqning masalasi deb o'ylasak bo'lmaydi. O'zimizning masalasi deb o'ylashimiz kerak deb so'zladi. Nayt yaxshi nutqlarni so'zlab bizga yordamda bo'ldi. Saud Mamatning bildirishicha, Xitoy hukumati maxsus bir turkum Uyg'ur artistlarni elib kelib, Yapon xalqiga baxtli Uyg'ur obrazini tasvirlab, Sharq Turkistondagi Uyg'urlarning xo'shal-xo'ram, boy-bayashat yashayotganligidek soxta tashviqotlarni elib berib, yarmanka maydonining kirish eg'iziga qo'yilgan tashviqot taxtasiga xalqaroda kuchli tanqidga uchrayotgan va majburiy amkining simvoli bo'lgan paxta va kun taxtasini alayda gavdalantirib, Echitilgan Xinjiang degan xatlar yozilgan plakatlarni o'rinlashtirgan bo'lib, Yaponiya Uyg'ur jamiyati a'zolarining bu tashviqot taxtasi oldida faoliyat ilib berib, irqiy qirg'inchilikni fosh qiladigan materiallarni tarqatishi yarmankaga kelgan kishilarning alayda diqqatini tortgan. Yaponiya Uyg'ur jamiyati bugun, ya'ni 16 iyul yana mazkur yarmanka maydonida Xitoyning ta'tir tashviqotiga qarshi har xil faoliyatlarni ilib borgan bo'lib, yarmanka maydonidan maxsus o'rin ilib Sharq Turkistondagi Xitoyning irqiy qirg'inchiligi aks ettirilgan rasm ko'rgazmasi va Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik yoritib berilgan hujjatli film qo'yish faoliyati ilib borgan. Stansimizning maxsus ziyoratini qabul qilgan Saud Mamat apandi bu vaqtdagi tafsilotlar haqida ma'lumot berib, mundaq deydi. Hammamiz bilgandek, Yaponiyaniki Osaka shahrida 20 yilga davomlashadigan bir xalqaro ko'rgazma o'tkazilyapti. 2 oyning oldida biz Xitoy hukumati mush ko'rgazmada bir Uyg'ur haftasi, Xinjiang atalmish Xinjiang haftasi o'tkazilgan xabarni topdik. Biz mush Xitoy hukumati Xinjiang haftasi o'tkazilgan kunga to'g'rilab, yana 7-oyninki 15dan 17 kunigacha biz shu o'xshash shaharda bir yurish faoliyat o'tkazishni planlagan to'q. Shundan keyin zallarni izlash, maydonlarni aloqalash degandek tayyorliklarni qilib, Tönögünden başlap bu bir yurish faoliyatimizni boshladik. Tönögün tushdan burun
mush Osaka'nınki merkez bekat Namba deyilgan bekatning oldida 2 soat kuch tashviqot faoliyati qildik. Bu faoliyatga sobiq Uyg'ur do'stlik gruppasiningki bosh kotibi kep bizni qo'llab kep nutq so'zildi. Biz tayyorlagan tashviqot varaqchi, karton kitob degandek materiallarni tayyorlagandik. Bu materiallar taxminan 400 parchadek materialni taqatdik. Shundan keyin shu Osaka'dagi ko'rgazma maydonga bordik. Bu yerga berib, shu maydonninki sharoiti yo'l qo'ygan shaklda bizningki noroziligimizni, Xitoyga bo'lgan noroziligimizni ifoda qilib chiqdik. Bugun bo'lsa bu faoliyatning 2-chi kuni faoliyatimiz davomlashyotdi. Bugun yana shu Namba degan markaz bekatning oldida 2 soat tashviqot faoliyati qildik. Biz tashviqot faoliyati qilayotgan jarayonda tuyuqsiz Yaponiyaning bosh ministri shu biz faoliyat qilayotgan maydonga kelib so'zildi. Hozir Yaponiyada parlament saylam bo'lyotdi. Shu saylamga o'zini ko'rsatgan kandidatlarni qo'llash shaklida kelib so'zildi. Jiqlagan yo'lovchilar bu bosh ministrning so'zini angladi. Bizmi endi faoliyat qilayotgancha shu munosabat bilan bizning faoliyatimizni jiqlagan yaponlar ko'rdi. Bugun yana mush faoliyat bilan birga buningdan sirt yana boshqa bir zalni olib biz nayt kishilar jiq odam jiq o'tadigan bir zalni oldik. U yerda Uyg'ur rasm ko'rgazmasi va hujjatli film qo'yish faoliyati o'tkazilyapti. Bu faoliyatda biz Xitoy hukumati hozir ko'rsatayotgan rasm ko'rgazma bilan o'xshamaydigan yeni bir Uyg'urning ko'ralaysamiyada deb shu temada faoliyatimizni davomlashtiryapmiz. Bu faoliyat atgicha davomlashadi. Inshaalloh shu Xitoy hukumatiningki ta'tir tashviqotini yaponliklarningki tunib yetishiga bir foydasi bo'ldi deb o'ylaymiz. Mo'shu ayning 14-kuni Washingtondagi Hudson institutida o'tkazilgan Amerika-Xitoy munosabati muhokama yig'inida Amerika Davlat Majlisining a'zosi, Uyg'urlarning do'sti Joy Wilson apandi Xitoyning Sharq Turkistonda ilib berayotgan irqiy qirg'inchiligini va bu qirg'inchilikning helimi davomlashayotganligini, ammo Xitoy hukumati bu qirg'inchilik jinoyatini oqlash uchun xalqaro jamiyat va axborotlarning diqqatini tarqatishga urinayotganligini nihoyat kuchli talaffuz bilan o'ttirib qo'ygan. Dünya Uyghur Qurultayıning oliy maslahatchisi Ömer Qanat apandi Joy Wilson apandiga uning har qachon Uyg'urlar bilan bir safda turib, Uyg'urlarni qo'llab kelganligi uchun alohida rahmatini bildirgan. Xalqarada Uyg'ur majburiy emgaki bilan chetishliqi bor deb ayblanayotgan Xitoyning parcha setish supisi Shvetsariyada yemeklik sohasi kirdiganligi Shvetsariya matbuotlarida qattiq g'ulg'ula qo'zg'agan. Shvetsariyada chiqadigan Watson, Yangi Syorixlar gazeti, Tages Anzeiger qatorliq gazetlarning xabar qilishicha, Xitoyning internetdagi eng chong parcha setish shirkati Shvetsariyada yemeklik sohasiga qadam qo'ydiganligini bildirgan va aslidagi Xitoydan ekilish andisidan xom materialni ekilib, Shvetsariyadagi bir qism yerlik ishlab chiqaruvchilar bilan hamkorlashib ishlab chiqarishga boshlagan. Bu Shvetsariyadagi parcha setish savdogarlarining qattiq noroziligini qo'zg'agan. Mutaxassislarning qarashicha, tema Yevropaning sifat o'lchamiga mos kelmaydiganligidan andish qildigan bo'lib, Shvetsariya savdo jamiyati iste'molchilarni hozircha bu sifatdan yiroq turishga ogohlantirgan. Watson, Belik, Yangi Syorixlar gazetining bu vaqtdagi xabarida temaning arzon baho siyosati adolatsiz raqobat paydo qilib, Shvetsariyaning bozor raqobatini qalaymaqon qilib etdi ekan. Tema hozir Yevropada emas, balki Turkiyadami o'xshash bozor qalaymaqonchilik keltirib chiqargan bo'lib, Turkiyada 50 mingdan jiq iste'molchi temani shikoyat qilgan va Turkiyaning parcha setish bozorida adolatsiz raqobat paydo qilgandan boshqa yana Turkiyadagi iste'molchilarning kimlik uchurlarini to'plash va Xitoyga yetkazish bilan ayblanib, Turkiya Adliya ministrligi tomonidan tekshirilmoqda ekan. Hürmetli görünmeler, yuqorida diqqatingizga kunlik xabarlar programmamizning tafsilotini sundik. Keyin qitimliq sonimizgacha ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.